Agar siz gaplashib olishni xohlasangiz, Gaplashishni xohlamaymi? Ko'rinmayaptimi? Muammolarim boshimni oshib toshib yotibdi. Nima qilishni bilmayapman. Jonga tegdi hammasi. Hammasi rasvo bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz shu paytgacha qancha qiyinchiliklarni birga yengganmiz. Hatto nonsiz qolgan kunlarimizni ham. Ishonchim komil. Siz hammasini uddalaysiz. Chunki siz kuchlisiz. Qat'iyatlisiz. Siz dunyodagi eng yaxshi ersiz. Va men sizga ishonaman.